Qancha, qancha? 14 deyamiz endi. 14 emas, aka. Bir qilamiz, ro'para. Bo'ladimi? Bor, aka. Yo, to'g'ri keladi. To'g'ri keladi, aka. Bor. Voy, nima qilib? Sekinroq. Xayriga o'tib beradi-ku, aka. Keling. Bor, aka, Nima bering. bo'lyapti? Nechi pul bo'lyapti? Bozor qilyapti endi. Nechi pul qildingiz? 14 deyamiz. Bir qildim. 10 ga bering, aka. Rozi rizolik bilan bering. Bu kim bu? Dallol bu, dallol. Birga ishlaymiz. Bering, aka. Bor, aka. Bering, Bor, aka. aka, Bering, aka. aka. Bor, aka, bering, aka. Aka, bu chorimi bu? Qo'y bu, qo'y bu. Nechi pul bo'lyapti savdo? 14 deyapman. 9, aka, bering. Bor, Bor, baraka. aka. Bor, aka, bering, aka. Bor, Bor, aka, bering, bering, aka. Nechi pul qildi bozor? 12. Bekzod aka, bila bering, boriga bering. Bering, aka. Bering, Bekzod aka. Kim bor? Og'riq qoldiruvchi dori bormi? Bekzod aka, nima qildi sizga? Kecha mol bozorga qo'y olib chiqqandi. Bozor qancha qildi? 14, 14. 14. Bekzod aka. Baraka, baraka. Baraka, Bekzod aka. Baraka demaysiz. Barakami? Baraka, Bekzod aka. Bekzod aka. Boriga baraka.